Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Bugungi videomiz sal noan-anaviy bo'ladi, lekin e'tiborliroq bo'lib oxirgacha ko'rsanglar juda ham ko'p foydali ma'lumotlar olasizlar. Men bu videoni boshlashdan oldin shunaqangi gaplar bilan boshlamoqchiman. Demak, eshitgansizlar shunaqa frazani, masalan, odamga baliq berma, qarmoq bergin, baliqni o'zi tutib yesin degan. Gaplarda eshitgansizlar. Hozirgi zamonda bu narsa ishlamayapti. Hozirda yanada mukammalroq. Demak, birinchi odamga qarmoq qilishni o'rgatgan. Undan keyin qarmoq qilgan odam baliqni ham tutib o'zi bemalol yeydi degan gap bor. Bugungi videomizning mavzusi shaxsiy brend o'zi nima? Shu haqida gaplashamiz. Shaxsiy brend bu insonni atrofidagilarni ongidagi professionalizmi, demak, yutuqlari, qadriyatlari va shaxsiy sifatlari asosida shakllangan obrazi. Bu tushuncha insonning barcha jihatlarini, jumladan ko'nikmalarini, bilimlarini, tajribasini, muloqot uslubini, vizual obrazini, xulq-atvorini o'z ichiga oladi. Hamda unga o'z sohasida boshqalardan ajralib turishiga yordam beradi. Qisqacha aytganda, shaxsiy brend bu insonni o'ziga xos tomonlari va yutuqlari asosida shakllangan atrofidagilari tomonidan qabul qilingan obrazi. Marketingda shaxsiy brend nima? Marketingda bu ekspert obrazini yaratish va ishbilarmon obrazini boshqarish jarayoni. Shaxsiy brendni mustaqil ravishda yaratish yoki vaqtni tejash uchun PR agentligiga murojaat qilishi mumkin. Bizga zamonaviy dunyoda shaxsiy brendni ahamiyati, shaxsiy brend masalan biznesni rivojlantirishga yordam beradi. Izlanishlar, o'rganishlar, tadqiqotlar shuni ko'rsatadiki, 92% odamlar kompaniyalarga qaraganda specialistlar bergan maslahatlariga ko'proq ishonishadi. 82% klientlar odamlar o'zini blogini faol yurg'izadigan kompaniyalardan sotib olishda afzal ko'rishadi. 72% odamlar demak, kompaniyaning rahbarlari qilayotgan kontentni ko'rib, o'shalardan sotib olishni afzal ko'rishadi. Mana masalan, mana aviakassam, bunga yaqqol misol desak bo'ladi. Qanday? Mana aviakassamdan ko'proq olishining sababi odamlarda. Birinchidan, bu ishonch, har kun ko'radigan odamidan sotib olyapti. Ikkinchidan, agar mabodo qayerdadir kidat qilsa yo boshqa narsa qilsa, men bu odamni taniyman, boraman. Nakazat qilaman, videosini chiqaraman YouTube'ga va hokazo va hokazo deb bemalol sotib olishadi qo'rqmasdan. Chunki betga ishonishadi. Hozir shunaqangi zamonki, odam odamga boradi, odam tovarga emas. Tovar juda ham ko'p bozorda, lekin hozir shunaqangi zamonki, odam odamdan sotib oladi. U qisqacha aytganda, men aviakassamga ham Rahmonov Airways deb qo'yganman o'zimni nomim bilan. Bu birinchi ochirda mana o'zimga ham reputatsiya. Reputatsiya birinchi o'rinda bizda. Shaxsiy brend sizga nima beradi? Karyeradagi muvaffaqiyat. O'zini brendiga ega bo'lgan inson o'z sohasida ekspert hisoblanadi. Chuqur o'ylangan va tayyorlangan obraz o'zingizni to'g'ri taqdim qilishingiz uchun zarur. Bu inson o'zini yutuqlarini, ta'limini, o'zini shaxsiy karyerasini, ishga yondashuvini, ishbilarmonligini aks ettiradi. Insonning shaxsiy brendi nimaga ta'sir qiladi? Bir-biriga o'xshash fikrlarni, qadriyatlari bitta bo'lgan odamlarni, yedinamishlinglarni jalb qiladi. Paydo bo'lishi mumkin bo'lgan savollarni, e'tirozlarni shu narsa yo'qqa chiqaradi. Bir-biri bilan biznes aloqalarni o'rnatish, ularni mustahkamlashda yordam beradi. Qiziqishi bor investorlarni jalb qiladi. Masalan, Nusretda oladigan bo'lsak, ko'pchilik biladi, tuz sepadi-ku go'shtga. Shu o'zini mutaxassisligini mana Argentinada, Amerikada oshirib, demak, o'zini qilayotgan, shu pishiratgan taomlarini ijtimoiy tarmoqlarga joylashtirib borib, virusli videolarini butun dunyo ko'rib, zvezdalar, aktyorlar, aktrisalar, sportchilar uni ovqatini yeyish uchun kelib, mana shu bitta tuz sepa berishini ko'rish uchun ochirtga turishadi. Hozirgi kunda Nusretda dunyo bo'ylab 22 ta restorani bor. New York, London, Los Angeles, Dubai, Miami, Abu Dhabi, Doha, Bodrum shaharlarida o'z restoranlarini ochgan. Oddiy turk qassobi uchun yomon rezultat emas, to'g'rimi? Shaxsiy brend shunaqangi narsaki, uni sizdan hech kim olib qo'ya olmaydi. Dunyoni qaysi chekasida bo'lishingizdan qat'iy nazar, shaxsiy brendingiz siz bilan bo'ladi. Hamma narsa tez o'zgaradigan bu dunyoda, o'zi ko'rib turibsizlar qanaqangi voqealar bo'ladi. Shaxsiy brendingiz sizga eng katta yordamchi desak ham bo'ladi. Kuchli shaxsiy brend, sodiq auditoriya egasi bo'lish sizni har qanday
vaziyatlardan o'chib ketaveradi. Asosiysi har doim o'zingizni mana shu iskrenligingizni, samimiyligingizni yo'qotmanglar, tamom. Misol tariqasida tushuntiraman, mana oladigan bo'lsak, hozir Sankt-Peterburgda, demak, bir necha bizneslar bor. Moskvaga ketadigan bo'lsam ham, mana hech kim lichni brend olib qo'ya olmaydi. Men любой moment borib bitta investor topaman, investor ham topish oson menga, chunki u yuzimni taniydi. Investor topamanda shunday borib Moskvada ham любой biznes qilib ketaveraman. Yoki вообще Rossiyadan ketdim O'zbekistonga. O'zbekistonga borsam ham, mana o'zimni shaharimdan, masalan, o'zimni qishlog'imdan juda ko'pchilik taniydi. Любой birorta biznesni ochib, o'sha yerda ishlab ketaveraman. Chunki odamlar taniydi, biladi, ishonishadi va men sotgan narsani obязательно xarid qilishadi. Chunki ular meni mandan ko'ra yaxshiroq biladi. Har kun kuzatib, mandan ko'ra mani kimligimni yaxshiroq bilishadi. Mana sizlar videoni shergacha ko'rdinglar. Demak, qiziqish bor. Mana masalan, qiziqyapsizlar hozir. Hayotni o'zgartirish vaqti keldi. To'g'ri, kimdadir omad bo'lish kerak, kimgadir masalan pul deyishi mumkin, kimdir boshqa ko'rmagan narsalarni o'xshashi, o'xshamasligini sizlar qayerdan bilasizlar? Qilib ko'rmasanglar. Shaxsiy brendingizni rivojlantirib, uni o'z ustingizda ishlab, blogger bo'lmoqchi bo'lsangiz, men bunda sizga yordam beraman. 14-iyul kuni shaxsiy brendni rivojlantirib, oyiga 1000 dollar pul topish mavzusida bepul ochiq dars o'tkazamiz. Ushbu ochiq darsda men sizlarga mana 8 yil bosib o'tgan o'zimni yo'limni, qilgan xatolarimni hammasini aytib ko'rsatib o'taman. Eng muhimi, mana shu 8 yil ketqizgan vaqtim, qilgan xatolarimni sizlar qilmasligingiz uchun konkretni, mana shu qisqa muddatda ichida meni darajangga chiqishni ko'rsatib tushuntirib beraman. Va eng muhimi, men shu 8 yilda qilgan xatolarim siz qisqa muddat ichida qanday qilib rezultatga chiqish mumkinligini maslahat ko'rsatib beraman. Bu ochiq darsimizda mehmonlar ham bo'ladi. Lichni o'zimiz lichni brendi bilan shug'ullangan, sizlarga begona bo'lmagan Abbos Mamayev, doktor Shuhrob, Aptavik nomer 1, Shahboz, Iskandar Makedonskiylar bo'ladi va ularda hayotini lichni brend qanchalik o'zgartirganini o'zlarini og'zidan eshitasizlar. Hozir sizda ochiq darsga qanday qilib qatnashsam bo'lar ekan degan savol tug'iladi. Ochiq darsga do'stup faqatgina men brand Telegram kanalimda bo'ladi. Silka orqali o'tinglar, opisaniyada ham kommentariyaga ham zakrepetib qo'yaman. 14-iyul kuni sizlar bilan biz hammamiz didor ko'rishamiz va o'zingizlarga kerakli bo'lgan hamma ma'lumotlarga ega bo'lasizlar. Sizlar bilan men Rahmonov Rustam edi. Hayotingizni o'zgartirish vaqti keldi. Bosinglar gazini, menga o'xshab uchib qolmanglar. Dvijmish, kishmish. Hammasi meni nazoratim ostida.